ya'ni haydovchiga nisbatan qonuniy chora ko'rishni boshlayotgan yo'l patrul inspektori xodimiga ratsiya orqali quyidagi gaplar gapirildi. Assalomu alaykum. Viloyat yo'l patrul xizmati inspektoriman, Sartor Usmonovman. Hujjatlar salom qo'rasiz, marhamat. Xavfsiz kamarlarni taqmasiz, 9-chi bandga amal qilamiz. Siz bilan bo'layotgan muloqotimiz bu degani orqali yozib bo'lmoqda. Hop, yozib bering, yo'lni. Marhamat, hujjatlar salom qo'ring, tuman sizlarga. Sadikovman. Boshqa hujjatlaringiz bormi aka? Valid. Ishonchnomangiz. Tanirovkalaringiz, ruxsatnomangiz bormi? Valid. Nabe? Tushunmadim, assalomu alaykum. Nima qilasiz? Tushunmadim, aka. Planshetda protokol yozmayman, aka. To'ldirib yozib olaman, aka, 5 minut yozib olaman. Yundikimi bu? Aloqadaman. Voy bolam, xodimni ishga tushgan ekan, rahbarlar. Aloqaga chiqing. Bo'lmasa. Mali ushlab turaman. Qo'yar bo'ldi, ko'p gapirmasdan. Yaxshi aytdingiz, endi tushuntiraman. Tushundim sizni. 17 lakiga qo'ng'iroq qiling, 17. Tushundim sizni. Nima desiz? Abror usta. Tushundim. Ha, İsmailov familya. Familya İsmailov. Sun Avrov. Sağ olun. Çıkar aslanmış joyini.